Do'stim, to'yingni borku, shunaqa dahshat qilib o'tkazamiz borku, mahallani номер один i bo'ladi, tushundingmi? Va ittaga xizmat qilaman. Va to'yxonada bitta bola katta choynakni ko'tarib, choy tashib yurgan bo'ladi-ku, o'sha men bo'laman. Do'stim, baxtli bo'lgin, tushundingmi? Baxtli. Men xizmatdaman. Давай, do'st. Do'stim ham tezroq uylanish kerak edi-da. Chunki uni ham baxtli yashashga haqqi yo'q. Nimadir dedingizmi, dadasi? O'rtog'im Shodmon uylanadigan ekan. Ha, shunaqami? Baxtli bo'lsinlar. Baxtli bo'larmikin? Qo'sha qarisinlar. Qo'shilishi aniq, lekin qo'sha qarirmikin? Serfarzand, serdavlat bo'lsin. Ser farzand bo'lishi aniq, lekin serdavlat bo'lmaydi yo'q. Uvali juvali bo'lishsin. Uvali juvalini bilmadimu, shu o'rtog'im juvormay bo'lib ketmasa bo'ldi-da. Nyam. Nima unaqa deyapsiz? A, tuppa tuzuk bola-ku. Bola-ku tuppa tuzuk. Lekin kimga uylanayotgani muhim. Voy, kimga ekan? Anavi 150 yil sevishgan qizi Nazira Folbinni qiziga uylanyapti. Kim u? Endi nima farqi bor? Muhimi tezroq uylansin. O'sha gap. Uni bir umr baxtli yashashga haqqi yo'q. Ha, mayli. Muhimi baxtli bo'lishsin. Ha, to'yga borarmiz. Nima? Nima dedingiz hozir? Ye, onasini emsin, oxiri yetib bordi. Ha, baxtli saodatli bo'lsin deyapman-da. Aytdimi choy tashiyman deb. Xizmatdaman, xotin. Endi mana bu nima deysan? Haqiqiy sevgi to'ydan keyin keladi deydi-ku. Men shuni nazarda tutyapman. Mana Ulug'bek Rahmatullayev bir qo'shiqda aytgan-ku. Nima degandi endi u? Ha, to'ygacha sevgi yaxshi bo'larkan, to'ydan keyin rasvo bo'l. Nima deb alchiryapsiz? Endi shunaqa misralar bor edi-da. Endi men yaxshi ko'raman-da akani, Ulug'bek nima edi? Rahmatullayevni. Xotin, bitta choy damlada. Yo, shoshma, o'zim damlayman, o'zim. Qorayda, hozir.